Shuning uchun aytishadiki, ahlilimlar haqiqiy avliyolik, masalan, hamma avliyoni har xil tasavvur qiladi. Masalan, tasavvuf ahlida nazdidagi avliyolik, karomatlarni o'zini ko'rsatish, dengizda cho'kmaslik, o'tga kirib chiqishlik masalan. Xususan sufiy ahlida bu narsa bir urchigan o'zining bir davrida, hozir ham ba'zi arab yurtlarida bor. O'ziga bir pichoq tiqib beradi, bo'yinlariga bir narsa tiqib beradi, mana deb turib hammani lol qoldirmoqchi bo'lib. Bu sha'vaza, sehrgarlik, afsungarlik. Shuning uchun Shayx al-Islom Ibn Taymiya rahmatullohi alayh bunaqa sufiylar bilan agarda bahslashib qolsalar nima derdilar? Bitta xonaga o't yoqish turib, mana aytdi, kirib chiqaman desa, kirib chiqaribdi, ba'zi sufiylar mana yonmayapman desa, to'xta dedi, boshqa taklif chiqasan dedi. Ibn Taymiya rahmatullohi alayh o'zlari oyatlar kursini o'qirdi, haliga qarab turib, orqasidan bor, yuvinib chiqdir, keyin kirasan dedi. Chunki u baqa yog'ini surtib olar ekan, shunaqa o'zini kuydirmagan yog'larini badanlariga surtib turib, keyin kirib chiqar ekan. Ibn Taymiya rahmatullohi alayh oyatlar kursini o'qirganlarida bor, yuvinasan, keyin boshqacha kirasan desa, u qo'rqib kelmay qarkan. Shunga o'xshagan. Avliyolikni hamma har xil tasavvur qiladi. Lekin haqiqiy avliyolik ulamolarimiz aytganlaridek, xususan Sufiyon Savriydan keladi. Haqiqiy avliyolik yillar mobaynida, u kishi 40 yil degan. 40 yil mobaynida takbiratul ulodan birinchi imom bilan birga quloq qoqishdan ortda qolmaslik mana shu haqiqiy avliyolik degan. To'g'ri yo'lda istiqomat qila bilish mana shu haqiqiy avliyolik degan. Ha, to'g'ri yo'lda turish bu juda ham katta amalki, bu narsaga muvaffaq bo'lgan odam o'zi avliyolik darajasiga qanday erishadi inson desa, Alloh buyurgan narsalarni kanda qilmasdan, Alloh aytganday hayot kechirgan odam tabiiyki Alloh taologa duo qilayotgan paytda bemalol duo qilaveradi. Ha? Qo'rqmasdan Robbim meni duoyimni ijobat qilasan. Chunki amallari ko'zga ko'rinadi, gunohdan xoli. Amallar juda ham yaxshi. O'sha narsa istiqomat insonni demak yuqori darajalarga olib chiqadi.